Assalomu alaykum, Chorva Baraka kanali obunachilari, YouTube kuzatuvchilari, mana ko'p obunachilarimiz uka, bu ko'chalarni uspet qilmaydi qolyapman, bu ko'chalardan ko'proq chiqaring degan obunachilarimizga mana yana bitta bu ko'chamiz keldi. Oyoqlari polvongina, mana bo'yinlarini ko'ringlar, bitta bu ko'chamiz keldi. Qiziqadigan obunachilarimizni tez aloqaga chiqaramiz. Manzilimiz Andijon viloyati Bo'z tumani Yangi Bo'ston. Orqalaridan ham ko'rsating. Mana orqalaridan. Telefon nomerimiz 97lik kodi bilan 837-19-69. Narxiga keladigan bo'lsak, narxi 5,700,000 so'm, ozgina kami bor. Yo'l kirasi dastlabkasi Arg'ansi vodiy bo'ylab bespilotni uylarga yetib borish bilan 5,700,000 so'm. Uni ovoz ko'ylak, yeb ichi hamma yo'q garantiyasi bor. Qimmat ekan degan obunachilarimiz o'zi biladigan odamga ko'rsatib o'sha qolaverasizlar, oyoqlari polvon, bo'ynilari ko'ylak. Uylar yetib borishim 5,700,000 so'm kami bor.